Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markazi o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosidagi olib borilajak darslarimizni birgalikda o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzuimiz astrology. Matni adashmasam 33 yo 32 mavzuga to'g'ri keladi. Astrology o'zbek tiliga Ilmun nujum diye tercüme kılınır. Yani yıldızlar ilmi. Yani astrologiya deyip uzun işletsek hem bula verir. Avvalo dersini, audiosini tinglab olishimiz kerak. Sonra mavzunun grammatik tahlili hamda tercümesi bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Astrology. All around the world, it seems to be true that people prefer mysterious explanations to simple explanations. If someone is killed in a car crash, for example, many people say it was caused by fate, rather than by poor driving or bad road conditions. In many countries, a profitable business has developed around the subject of astrology. Astrologers want us to believe that our characters are formed as soon as we are born, according to the particular zodiac sign we are born under. Many people prefer to believe this than to read the scientific explanations of the development of human character and personality put forward by psychologists and doctors. Hence, in many popular magazines and women's journals, we find a column such as You and Your Stars. And in some countries, you can even ask an astrology expert questions about your future. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi biz matnning grammatik tahlili bilan tanishib chiqamiz. Ko'ringandek, qisqa va sodda, tushunarli matn bo'lib ko'ringan bo'lishi mumkin, lekin ushbu matnning ichida juda ko'plab grammatik qoidalarni uchratamiz. Har qalay, o'rganib qo'yish foydadan xoli emas. Bunday bo'lsa, darsni boshladik. Astrology, ilmun nujum, yulduzlar ilmi. All around the world, it seems to be true that people prefer mysterious explanations to simple explanations. Ushbu o'rinda biz avvalo monitordan yangi ekran hosil qilib olishimiz kerak va bir grammatik qoida mavjud, shuni o'rganishimiz shart. Agar siz ko'rgan bo'lsangiz yoki uchratgan bo'lsangiz, preferning bir qancha o'rinlarda kelish holatidan grammatik xususiyatlari mavjud, ya'ni otlarni bog'lashi, fe'llarni bog'lashiga ko'ra ikki xil turlari va fe'lning mazmunidan kelib chiqqan holatda o'tgan zamonda va o'tgan tugallangan zamonlarda, hozirgi zamonda ma'nolari o'zgacha ma'no kasb etadi. Buni vaqt kelsa o'tamiz. Hozir mavzuga aloqador bo'lgan qismlardan tanishib chiqishimiz kerak. Demak, prefer plus ot plus to plus ot formulasi. Bunda prefer afzal ko'rmoq, to esa tarjimada ga qaraganda ma'nosini beradi. Ga qaraganda. Demak, to ning tarjimasi bu yerda ga qaraganda ekan. Endi bu ot otga kelsak, ikki otdan misol keltiramiz. Deylik, men aytaman, I prefer an apple to a banana. Degan gapni ko'rsak, men aytaman, bananga qaraganda olmani afzal bilaman. Yoki aytaman, you prefer the blue one to the orange one. Ya'ni you prefer the blue one to the orange one. Sen apelsinga, apelsin rangga qaraganda ko'k rangni, ko'k ranglisini afzal bilasan. Bu yerda ga qaraganda ma'nosida to ning o'rniga zen ning ishlatishlik xato. Aslida to bo'lishi kerak va to gapda ga qaraganda ma'nosida keladi. Nega to ishlatildi desa, chunki prefer bor. Prefer ikki otni bir-biriga taqqoslaganda va biridan ko'ra ikkinchisini afzal bilishlik ma'nosiga kelganda prefer bilan to birikmasi ishlatiladi. Tushunib yetganimni umid qilaman. Endi matnga qaraymiz. Xuddiki, matnda ham
People prefer mysterious explanations to simple explanations tarzı kelmoqda. Tushundingmi? All around the world, dünya bo'ylab. Umumiy bitta tarjima. O'zgarmaydi bu. Around the bo'ylab, dünya bo'ylab. It seems to be true that. Endi qaraymiz. That fe'ldan keyin kelsa ki, otdan keyin kelsa gan edi. Lekin true sifat ko'rishingiz mumkin. Shu holatda e'tibor beramiz. Monitorga qaraymiz yana. Keyingi holat. It seems. Tuyuladi. Va men bu yerga zetni qo'ysam, tuyuladiki tarzida hosildi. Tuyuladiki gapi hosil bo'ladi. Lekin endi agar e'tibor bersangiz, seem fe'lidan keyin to fe'l bir shakli kelmoqda. True sifat bo'lganligi uchun to bilan, ya'ni to dan keyin bilasiz, fe'l bir shakli ishlatiladi. Chunki to yuklamasi o'zidan so'ng fe'l bir shaklini talab qiladi. A true sifat sifat bo'lsa, to dan keyin kelishi xato, buning oldini olish uchun ingliz tilida be fe'li ishlatiladi. To be true. Demak, tarjimada nima bo'ladi? To'g'ri dek tuyuladi. Ana endi qaraymiz. Aslida Z ning aloqasi sim bilan edi va tuyuladiki edi. Lekin bu yerga to be true ni qo'shsak, mazmunda biroz o'zgarish bo'ladi-yu, lekin Z o'z vazifasini chetlashmaydi. Demak, Z hamon simsga bog'liq. Ostiga chizib olamiz. Sims bilan Z ning aloqasi bog'liq. To'g'ridek tuyuladi, to'g'ridek tuyuladiki tarzida ketadi. Tarjima tushunarli. To'g'ri deb tuyuladiki. Endi keyingi qismga qaraymiz. İnsanlar oddiy izohlarga qaraganda sirli izohlarni afzal biladi. Qoidaga binoan sim fe'lidan keyin to fe'l bir shakli kelishi kerak. True sifat bo'lganligi uchun fe'l kelishi kerak bo'lgan joyiga buni bundan xatolikdan saqlanishlik uchun be fe'lini ishlatib bu xatolikdan xoli qilamiz gapni. It seems to be true bo'ldi. Z nega ki deb tarjima qilindi desa, Z hamon seems'ga aloqasi bor va bu to'g'ri deb tuyuladiki tarzida tarjima qilinadi. People insonlar, insonlar ko'plik sonda bo'lganligi uchun prefer ko'plik sonda keldi. Fe'lning birlik shakli s bilan yasaladi. Mysterious nima bu? Sirli degani. Sirli explanations izoh. Explanation odd, mysterious esa sirli uning sifati. To nega keldi desa, prefer borligi sabab va prefer ikki otni birini afzal bilishlik ma'nosida kelmoqda. Shu sababdan to ga qaraganda ma'nosi bo'laroq ishlatilmoqda. Simple sifat explanation izoh. Simple explanation sodda izoh demakdir. Endi shu o'rinda o'quv markazidagi o'quvchilarga aytgan bir qoidamni sizlarga ham aytib o'tishim kerak, ya'ni otli birikmalar. Ingliz tilida biz bittagina otni o'zini ishlatib ko'rganmiz. Masalan, book, kitob. Otigina kitob. Bu nima desa, bu ot. Chunki ot kim, nima, qayer so'rag'iga javob bo'ladi. Agar shuni biroz ma'nosini o'zgartirmoqchi bo'lsak, biz aytishimiz mumkin A red book. Qizil kitob. Tushunarli. Ana endi bookga A red degan qism qo'shildi, sifat qo'shildi. Mana shu sifatli qism ingliz tilida tilshunoslikda pre modifikator deyiladi. Premodifikator, ya'ni read bookning premodifikatori. Pre oldi qism degani. Sababi read bookning avvalida keldi. Agar darajalanishga e'tibor bersangiz ham intermediate bor, pre-intermediate bor. Pre-intermediate intermediate bosqichdan avvalgi bosqich. Bookdan avvalgi qism read bo'lganligi uchun bu premodifikator deyiladi. Ana endi
Eğer Redbook'tan keyingi kısımda yazmakçı bu sen. Mesela in the room deyişi mümkün. Xanadagi kızıl kitab bu sen. In the room book'nin post modifikatörü. Atama cihattan. Post modifikatör. Şimdi ya. Erit pre modifikatör. In the room post modifikatör. Sebabı book'dan keyingi kelerin kısım. Post modifikatör deb ataladi. Gapning asosi qaysi desa, men aytaman, bu book so'zi va fe'l mana shu book so'ziga qarab tanlanadi. Read hamda in the room'ning gapda aloqasi yo'q. Buni galdagi matnlarda qanday grammatik xususiyat o'tashligini birgalikda ko'rib o'tamiz. Keyingi gap. If someone is killed in a car crash, for example, many people say it was caused by fate rather than by poor driving or bad road conditions. Someone kimdir, kill illet öldürüldü, car crash after halaket. For example, masalan, many people, ko'p inson, cause sabab bo'lmoq, fate taqdir, razen, ning o'rniga qaraganda, poor driving, yomon haydash, bad road conditions, yomon yo'l sharoiti. Ana endi tarjimasiga kelsak, agar kimdir avtohalokatda o'ldi deylik, ko'p inson yomon yo'l sharoiti, yomon boshqa mashinani haydash sabab bo'ldi deyishning o'rniga taqdir sabab bo'ldi deb aytishadi. Ana endi grammatik tahliliga to'xtalamiz. Someone bu gumon olmoqchi, kimdir degani, kimligini aniq. Gumon olmoqchilari xullas, birikma olmoshlari bilan hamma vaqt birlik fe'l ishlatilishi kerak. Someone'ga nisbatan isim ishlatilishining ham sababi shunda. Lekin olmoshga kelsak, ko'plik olmosh ishlatiladi ularga nisbatan. Masalan, qanday bo'lishi mumkin ko'plik olmosh ishlatilishi? Deyman, someone lost their money. Kimdir pulini yo'qotib qo'ydi. Ushbu holatda men his yoki her deyishning o'rniga zehrni ishlataman. Sababi someone'ga nisbatan olmosh ko'plikda beriladi. Agar kimdir avtohalokatda o'lsa, mana bu yerda nega is killed bo'ldi? Sababi inson o'zini o'zi o'ldirmaydi, avtohalokat natijasida o'ladi. Ya'ni avtohalokat uning o'lishiga sabab bo'ladi. Bu narsa ingliz tilida majhul nisbat ishlatilishidan darak. Bu present simple passive. Any car crash gapning o'rnini bildiruvchi. Ya'ni avtohalokatda, avtohalokat vaqtida menimcha paytni yoki o'rnini bildirayapti. Paytni yoki payt o'rin deylik, avtohalokatda o'rinni bildirishlik uchun kelmoqda. Crash halokat degani, mana bu yerdagi car degan so'z crashning pre modifikatori. Tushundingiz? Ana endi for example, masalan so'ziga qaraymiz. E'tibor beramiz tinish belgisiga. For example ning oldi orqasidan virgul keldi. Inshoda ham shu narsaga e'tibor berish kerak. Tinish belgilarini bilishlik ham muhim. Many ko'plik ot bilan ishlatiladi va asosan inkor va so'roq gapda kelishi kerak. Lekin many gapning avvalida kelsa, darak gaplarda ham ishlatilishi mumkin. People ko'plikda, say ham ko'plikda, ega ko'plik bo'lsa, fe'l ham ko'plikda tanlanadi. Va keyingi qism, it birlikda bo'lgani uchun was ishlatildi. Caused fe'lning 3-chi shakli. Was caused nega majhulda yozildi? Sababi by majhulning belgisi. By fate taqdir degani. Taqdir sabab sodir taqdir sabab bo'ldi mazmunida kelmoqda. By majhulning belgisi bo'lganligi uchun it was caused tarzda majhul nisbatda yozildi. Va ga qaraganda ma'nosida bu yerda razen ishlatilmoqda va tinish belgisiga e'tibor bersak, razendan oldin virgul ishlatildi. Shu kabi qoidalariga diqqat bilan qarashingiz kerak va bu narsa inshoda ham asqotadi. Endi keyingi qism.
In many countries, a profitable business has developed around the subject of astrology. Ko'pgina mamlakatlarda ilmu nujum sohasi atrofida foydali biznes rivojlandi. In many countries, gapning o'rin holi, gapda o'rinni bildiruvchi so'z yoki gap boshida yoki gap oxirida kelishi mumkin. Gap oxirida kelganda paytni bildiruvchi so'zdan avval joylashadi. Ya'ni kecha, bugun, ertaga kabi paytni bildiruvchi so'zlardan oldinda joylashadi. A profitable business. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, biznesdan oldin sifat kelsa, biznes artikl oladi. Ya'ni sifatning bosh harfiga qarab e yoki n olishi mumkin ekan. Demak, biznes sanaladi qachonki sifat olsa. Ana endi biznesning a profitable degan qismi premodifikator, chunki biznes otidan avvalda joylashmoqda. Bu premodifikatorga qarab emas, asosiy otga qarab biz fe'l tanlaymiz. Biznes birlikda bo'lganligi uchun biz present perfect zamonda have emas, hasni oldik. Hasdan keyin fe'lning 3-chi shakli keladi. Develop to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun shunchaki ed qo'yish bilan uning 3-chi shaklini yasadik. Around the subject of astrology. Around predlog atrofida bo'ylab degani. Nega subjectdan oldin z ishlatildi degan savol tug'ilsa, ofdan oldingi qismda ot kelsa, hamma vaqt z ishlatiladi. Yotda tursin, of borligi uchun subjectdan oldin z ishlatildi. Nega astrology bilan artikl ishlatilmadi desak, javobi quyidagicha. Astrology fan nomi va fan nomi bilan ingliz tilida hech qanday hech qachon artikl ishlatilmaydi. Tushunarli, astrology fan nomi bo'lganligi uchun artiklsiz keldi. Keyingi gap. Astrologers want us to believe that our character are formed as soon as we are born according to the particular zodiac sign we are born under. Munajjimlar ma'lum bir yulduz burji ostida tug'ilishimizga ko'ra tug'ilgach xarakterimiz shakllanishiga ishonishimizni xohlashadi. Ana endi grammatik tahliliga qaraymiz. Astrologers munajjimlar ot ko'plik sonda keldi. Ko'plik sonda bo'lganligi uchun want fe'l ko'plik sonda turibdi. As nega as bo'ldi? As nima o'zi? As bu to'ldiruvchi almash. Nega to'ldiruvchi keldi desa, ingliz tilida fe'ldan keyin almashning faqat va faqat to'ldiruvchi almash shakli ishlatiladi. Va we almashning to'ldiruvchi almash shakli as want fe'li borligi uchun to'ldiruvchi almash shaklida turdi. To believe nimaga kerak desa, want xohlamoq fe'li o'zidan so'ng to fe'l birni talab qiladi. Monitorga qaraymiz. Masalan aytaman, I want to drive. Men haydashni xohlayman. Bunda men o'zimni haydashimni xohlayman degan ma'no anglashiladi. Lekin men boshqa insonni haydashini xohlasam, men aytaman, I want xo'p, Jasur to drive. Men Jasurni haydashini xohlayman. Ana endi bunda yuqoridagi gapda I want to drive da men o'zim haydashni xohlayman. I want Jasur to drive bo'lsa, men Jasurni haydashini xohlayman. Bu yerda ham ushbu ma'no anglashilmoqda. Munajjimlar bizni ishonishimizni xohlaydi. Tushundik? Want bo'lganligi uchun to fe'l bir keldi. Ana endi z ga qaraymiz. Fe'ldan keyin kelganligi uchun bu ke deb tarjima qilinadi. Munajjimlar bizni ishonishimizni xohlashadiki, ya'ni nimaga? Davomini keyinchalik. Yuqorida aytib o'tdik. Our aniqlovchi olmosh, aniqlovchi olmoshning gapdagi o'rni hamma vaqt otdan oldinda. Character ot, otdan oldin kelganligi uchun our aniqlovchi olmosh shaklida turdi. Character ko'plikda bo'lganligi sababidan are ko'plikda keldi. Ardan keyin fe'lning qaysi shakli keladi desa, gapning egasi characters, ya'ni xarakterlar jonsiz bo'lganligi uchun bu yerda to be fe'lidan so'ng fe'lning 3-chi shakli bo'lishi shart va bu majhul nisbatdan darak. Sababi gapning egasi jonsiz bo'lsa, majhul nisbatda ishlatiladi. As soon as nima bu desak, as soon as ikkita
Present simple zaman, yoki bitta present simple future simple zamanni bog'lovchi vosita, bog'lovchi so'z. We are born. Nega bu yerda ega jonli bo'lsa-da majhulda keldi desangiz, aytish mumkin, inson o'zini o'zi tug'maydi, tug'iladi. Shu mazmunda bo'lganligi uchun bu majhulda keldi. Ana endi keyingi qoida. According to so'zi dan oldin virgul alomati ishlatiladi. Virgul belgisi. E'tibor qilamiz. According to'dan keyin ot va otli birikma keladi. Aslida bu gap quyidagicha edi. Hozir yana bir monitorga qaraymiz. According to the particular zodiac sign qanday hosil bo'ldi degan gapga quyidagicha javob beramiz. O'zi aslida gap quyidagicha edi. Ya'ni gap we are born under the particular zodiac sign tarzida edi. Va ushbu holda biz ga ko'ra degan so'zni kiritmoqchi bo'lsak, gap nasiga qarang. We are born under the particular zodiac sign. Biz ma'lum bir yulduz burchasida tug'ilganmiz. Tug'ilamiz. Va biz mana shunga ga ko'ra degan so'zni kiritmoqchi bo'lsak, according to ni grammatik xususiyatiga e'tibor beramiz. According to dan keyin ot va otli birikma kelishi kerak. Shuning uchun gapdagi ot va otli birikmani izlaymiz endi. We gapning egasi. Are born gapning fe'li. Under gapdagi predlog. Ana endi the particular zodiac sign degani the particular zodiac qism signning premodifikatori va premodifikator bilan ot birlashgan holda otli birikmani hosil qiladi. Shunga ko'ra otli birikmani olamiz gap tarkibidan va uni according to'dan keyinga qo'yamiz. Gapning qolgan qismini esa according to'dan keyingisiga ko'chirib qo'ysak bo'lgani. Shunda gapning ma'nosi buzilmaydi va bunga ga ko'ra degan so'z qo'shiladi xolos. Ya'ni biz ma'lum bir yulduz burchi ostida tug'ilishimizga ko'ra tug'ilishimizga ko'ra tarzida tarjima qilinib ketilaveradi. Keyingi gaplarni grammatik holatlari bor. Buni mustaqil tarzda o'zingiz bajarishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu yog'ini endi shunchaki tarjima va so'z tarzida aytib ketamiz. Many people prefer to believe this than to read the scientific explanations of the development of human character in personality put forward by psychologists and doctors. Prefer afzal bilmoq, believe ishonmoq, read o'qimoq, scientific ilmi explanation, izoh, development rivojlanish, human inson, character xarakter, personality shaxsiyat put forward birga bu taklif qilmoq degani psychologists psixologlar, doctors shifokorlar. Ko'p insonlar, shifokorlar va psixologlar tomonidan taqdim qilingan inson xarakteri va shaxsiyatining rivojlanishining ilmiy izohini o'qishdan ko'ra, yuqoridagi narsalarga ishonishni afzal ko'rishadi. Hence, in many popular magazines and women's journals, we find the columns such as "You and Your Stars." Hence, natijada, popular, mashhur magazines, jurnal Women, ayollar, jurnal, gazeta, hop, find, topmoq, kolumn, ustun, such as, singari, kabi, you, sen, your, sening, stars, yulduzlar. Natijada, ko'pgina mashhur gazeta va ayollar jurnallarida biz, siz va sizning burjingiz nomi ostidagi ustunlarni topamiz. And, In some countries, you can even ask an astrology expert question about your future. Va some, bir nechta countries, mamlakatlar, even hattoki ask so'ramoq astrology, munajjim, ilmi nujum, expert, mutaxassis, question, savol, about haqida future, kelajak. Va ba'zi bir mamlakatlarda, ilmu nujum mutaxassislaridan kelajagingiz haqidagi savollarni so'ray olasiz. Hattoki so'zi qolib ketdi, endi boshlab aytamiz. Ba'zi bir mamlakatlarda hattoki siz kelajagingiz haqidagi savollarni ilmu nujum mutaxassislaridan so'ray olasiz.
Shunday qilib, bugungi matnimiz tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Mana shu qismning tahlili, grammatik tahlili berib o'tilmadi. Buning grammatik tahlilini mustaqil o'zingiz bajarishingiz va videoni diqqat bilan tomosha qilgan holatda grammatik bilimingizni rivojlantirib olishingiz kerak va matn asosida ingliz tilini yanada puxta o'rganishingiz tarafdoriman. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, ushbu kitob asosida dars qiladigan boshqa o'rtoqlaringizga ham ushbu video darsliklarini tavsiya qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr. Yana bir bor e'tiboringiz uchun rahmat.